judayam qo'pol edi. Aslida o'zim o'sha narsani qabul qilmagan ekanman, uni eshitmagan ekanman, tanbehlarini, qizlarimni eshitsa o'rgandim. Qizlarim bilan oramizda judayam katta devor bor desam bo'lardi. Shu devorni olishni istardim man. Yaqinlashishni istardim. Lekin buni ololmasdim. Hech iloji yo'q edi. Shundan keyin bildimki, o'zim ustida ishlashimni, o'zim ustimda ishlasam shu qizlarim bilan birga bo'lishni, ularni yuraklarini eshitishni, ularni sirdosh dugonasiga aylandim hozirgi kunda. Ustoz, shunaqa. Munosabatlar, ya'ni munosabatlarim yaxshi bo'ldi. Munosabatlarim, biznesim juda ham yaxshi. Har hafta desam ham bo'ladi. Har oyga yozaman maqsadlarimni. Maqsadlarim o'sha aytgan kunimga, o'sha aytgan soatga pullar kirib kelishni boshladi. Chunki men fikrimni o'zgartirdim. Fikr xayollarimni o'zgartirgan sari bilamanki, bu pul energiya. Energiyani qayerga sarflasak, o'sha yoqqa ketishini men tushundim. Diqqatimni faqat yaxshi narsalarga sarflashga, qaratishga qaror qabul qildim. O'zimni fikrlarimni o'zgartirib, negativ fikrlarni mana e'tibor qaratingda bitta treningda fikrlaringizni o'zgartira oldingiz. Negativ bloklaringizdan yechila oldingiz. Negativ bloklarni yechib oldingiz. Hayotiy energiyangizni ko'tardingiz. 100% sog'lomsizliklar ketdi. Ya'ni kasalliklar shifoladim 100% ketdi. Munosabatlar oilada tiklandi. Farzandlar bilan munosabatlar tiklandi. Biznes ochildi, yana katta biznes ochildi. Mana nima deb o'ylaysiz, Ruxsora? Agarda mana oldin mana shu treninglarga kelmagan bo'lganingizda shu natijalarga erisha olgan bo'larmidingiz? Yo'q, albatta. Men o'ylaymanki, mana shu oldinroq bilganimda, hozir yoshim 48 da bo'lsa, men afsuslanmayman umrimdan, nimamdan, hammasidan roziman, Allohga shukronat keltiraman. Lekin oldinroq shularni bilganimda yaxshiroq bo'lardi. Bunaqa yo'llarni bosib o'tmagan bo'lardim. Hayotimdagi bunaqa qiyinchiliklarga, bunaqangi voqealarga, sog'ligim yuzasidan ham buncha qiyinchiliklarni ko'rmagan bo'lardim. Bu shuni orqasida men bildimki, mana shu sizni kurslaringiz orqali men yaxshi nimalarga erishdim. O'zimni hayotimni 100% o'zgartirdim desam ham bo'lardi. Baxtli, omadli ayolga aylanaman. Molodets. Qizlarimni mehribon onasi bo'lishga sazovor bo'ldim.